yüreğinin urşunu karayla bunu. Hakiki bana sıllık cün, sım cün deyiladi. Kaştanlardan buladı Xudo xolasa. Hop, assalomu alaykum Sardor Usken hurmatli tomoshabinlar va qo'y boqaman, baraka topaman deganlar bo'lsa, biz hozir Farg'ona viloyati Marg'ilon shahriga keldik. 60 dan ortiq qo'ylarni sizlarga obzorini qilib beramiz. Hozir Tojikistondan kelgan hisori qo'ylardan mana shunisi egzakchi. Hop, qolganlari bittadan yakkadan tuqqan va mana o'zlari qo'chqorini ham zotga qo'shganlar. Hozir videoning davomida bo'g'oz hamda mana bu yerda 10 ta naqi bor. Ularni ko'rsatamiz, bo'g'ozlarni ham ko'rib o'tasizlar. Kimga qiziqtirsa, Xudo xolasa narxi sizlarga yoqadi degan umiddaman. Videoni boshlashdan avval like bosishdi hamda kanalimizni mehmonlar podpisa knopkasini bosib qo'yishdi va qo'ymoqchi bo'lgan do'stlaringizga albatta podelisa qilib qo'yishingizni so'raymiz. Va mana qo'ylarni naqini olaman desangiz, naqidan, bo'g'ozni olaman desangiz, lapillab turgan bo'g'ozdan o'zi qo'ysiz boshlandi, tug'ishdi. Shuning uchun mana qo'y olaman deganlar bo'lsa, bemalol bittami, 10 tami, hammasinimi sizlarga Xudo xolasa muhayyo bo'ladi. Xo'p, Tojikistondan kelgan, yana bir marta aytib o'tay, bularni otasi ham yaxshi zotdan qo'shilgan. Bo'lmasa videoni boshlaymiz. Like yana bir marta qo'llab-quvvatlaysizlar. Ketdik. Hurmatli tomoshabinlar, bo'g'ozlarimizni ko'rsatamiz mana sizlarga. Qani bo'lmasa boshladik. Bu yerda 2 tishdan 6 tishgacha. Ha, 2 tishdan 6 tishga. Aha, 2 tishdan 6 tishgacha. 3-chi qoringa bo'g'ozda bular. 3-chi qoringa bo'g'oz. Eng oldi. Aha. Yo'q, 2 tishlari 1-chi qoringa bo'g'oz. Aha. Bular asha aytdimki, asha o'zimizga qo'y qilamiz deb olib kelgandik. Pul zarur bo'lib sotilyapti. Xo'p, bularda qiziqqanlarga mana sizlarga Tojikistondagi bilasizlar. Et bo'yi sal bunday pastroq, manaqa niqroq bo'ladi bularda. Shuning uchun mana qo'ylarda ham bilsalaring bo'ladi. Xo'p, uzun ko'proq manaqasiga uzayib sekinlik, narga u edilboylarga o'xshab uzayib ketmaydi. Mana shu qo'ylar ham Xudo xolasa qarang, yillari ham qizib yotibdi. Uzog'i bir haftada tug'adi shu qo'ydi. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Aka, bularda nech puldan narxini aytamiz endi? Nech puldan? Bularda endi soni nechta bularda? Bularda hozir batta soni 22 ta. Aha. 22 bosh qo'y bor. Xudo xolasa bularni bo'lgan narxi 2 million so'mdan beraman. Bo'g'oz hammasini olganiga. Ha, hammasini olganiga 2 million so'mdan beramiz. Aha. Bularni. Kichikcha kelishamiz, ha? Vodiy bo'ylab dastavkasini bekorga qilib beraman. Aha. Lekin 10 ta olaman desa kelishamiz. 10 tasi bo'lay narx. Tanlab olsa. Tanlab olsa bo'lay narx. Ha, bo'lay narx. Batta 22 bosh qo'y. Aha. Hozir bundan tashqari yana bor va sizlarga haqiqiy tuqqanlarni ham hozir ko'rsatib o'tamiz va undan keyin yana bo'g'ozlarimiz bor. Ularni ham bir ko'rib chiqasizlar. Xudo xolasa mana qo'ylarni ichidan bemalol xohlaganingiz tanlab olishingiz mumkin. Va ushbu qo'ylardan bittami, 10 tami, optimgami qanday bo'lsa mana ekrandagi nomerlar orqali bog'lanib, ular bilan aloqaga chiqadigan bo'lsangiz, mana Marg'ilonda o'ramda oldi sentrda ekan mana joylari ham. Bemalol kelib ko'rib, bular bilan gaplashib olishingiz mumkin. Qo'ylar lupillab yotibdi jonavorlar. Qarang, imcha ham yilindan qizib yotibdi jonavor. Xudo xolasa bir hafta yo'q. Kashtani yillari tug'adigan sezon boshlandi. Mana shu 7.5 millionga qo'chqor olib kelib qo'shgan mana shularga. O'zim 800 dollarga otasini sotib oldim keyin, ajratib. Zotda bo'lgandan. Ha, zotda bo'lgandan keyin. Tushunarli. Mana endi hurmatli tomoshabinlar ko'rishlaring mumkin va bundan boshqalarini ham ko'ramiz hozir videoning davomida. Boshqa qo'y baribir boshqacha. Ularni ham bir qator ko'rib chiqaylik va ulardan sizga yoqadigani chiqsa, zora Xudo xolasa mana siz ham barakani bir boshini boshlagan bo'lasiz Xudo xolasa. Xo'p, qani ketdik bo'lmasa hozir ona bolalar naqini ko'ramiz. Xo'p, hurmatli tomoshabinlar, mana tuqqanlarini ham sizlarga ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, ushbu qo'ylarimiz bir hafta yo'q-yo'qda tug'dimi? Ha, shu oldi, bir 10 kunlik bo'ldi. Oldi 10 kunlik bo'ldi. Oldi 10 kunlik bo'ldi. Aha, bu tuqqanlarimiz soni nechta bularda? Bu soni 10 ta. Aha. Bittasi egzakchi. Bittasi egzakchi. Naq, mana sizlarga bolalari bilan. Ha, tishlari qanaqa bular? Bularni mashinalar 3-chi tug'ishi, o'zimiz
Tojikistondan olib kelganmiz, qo'y qilamiz deb. Jitcha pul kerak, sotilyapti. Mana 6 tishga to'ldirdi. 6 tish. Panja bo'ldi, mashq qo'ylar. Tojikistondan o'zimiz olib kelganmiz. Bular bolalarini sotdik. Oldingi partiyalar bolalarini sotganmiz. Lekin yaxshi, Qirg'izistondan 7 millionga qo'y olib kelib, qo'shganmiz. Qo'shilgan. Mana qo'chqorchalarni qo'chqorchalarligini 3 kunlik qo'zicha mana. Silliq paroda. Haqiqiy. Silliq jun. Qo'shgan biz. Ana. Bo'ldi. Qo'zichoq boshida yo'qilinadi. Ertalab tug'ib qo'yibdi. Mana mashinasi. Aha. Mashina ertalab tug'ib qo'yibdi. Idishlari ham zo'r ekan. Idishlari ham. Mana. Mana qolganligini ham ko'radigan bo'lsangiz. Ha. Idishlari ham. Idishlari ham mana. Ana. To'la. Mana jonavor ertalab tuqqanligi aytib turibdi o'zi, nimalari ham ketgan yo'q. Ana shuni sizlar ham misol uchun bilsangiz bo'ladi, onasi haqiqiy sutga boyligini shundan ham ko'rib olsa bo'ladi. O'zimizga nasllikka kelgan edi, endi jitcha pul zaril bo'lib sotilyapti bular. Endi kimdirgadir mana nasib qiladi, xudo xolasa. Ha, inshaalloh. Mashqoch sololadi. Xudo xolasa bolasini olsa, hamma yo'g'i yetarli. Aka tuqqanlarini komplektga qancha aytamiz-u, ustida turib, misol uchun bo'yi katta, bo'yi kichkinasiga qarab tanlansa qancha aytamiz? Xo'p. Sardorbek bu 10-10ni oladigan odam bo'lsa, bitta pul sanayman desa, tanlamayman desa, bizga pul zarurligi uchun 3 million so'mdan beraman. 3 million so'mdan. Bo'lmari naqani? Ha, bo'lgan narxi, vodiy bo'ylab dastavkasini qilib beraman. Aha, vodiy bo'ylab dastavkasi bilan. Ha, terib olishga bo'lsa, chaqa kelishamiz bunga. Terib olishga bo'lsa kelishamiz. 5tasini 3.5 milliondan beraman. Aha. 5tasini 2.5 milliondan beraman. Terib olishga bo'lsa. Terib olishga. Bo'ldi. Bitta olaman desa ham mayli. Ha, unisiga kelishamiz. Endi mollarni bermasak kerak endi. O'zingizdan ko'ryapsizmi bolasini qarang. Bo'ldi, bo'ldi. Oyog'ini endi sizni o'zingiz bilan telefon orqali. Ha, telefon qilishaversa, xudo xolasa zo'r qilib kelishtirib beramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Tushunaman. Inshaalloh, yaxshi baraka topadigan qo'ylar, dorikonlari qilingan. Qo'zilarni ko'ryapsizmi? Dikkillab yurishini qarang. Mana. 7.5 millionga o'zim qo'y olib kelib qo'shganman. Olib kelib 800 dollarga otasini sotganman. Ha, qo'shib bo'ldi. Ha, qo'shib bo'ldi. Tushunarli. Hozir videoning davomida yana 30 ta qo'yimiz bor. Uni bo'g'oza ularama? Ha, hammasi bo'g'oz. Hozir ularni ham ko'rsatamiz va ularni ham ko'ring, u qo'ylar ham sizga albatta yoqadi. U haqiqiy chiroyli boqilgan ular ham. Ularni ham ko'ramiz va albatta qaysi biri sizga yoqadigan bo'lsa aloqaga chiqasiz. Ketdik. Hurmatli tomoshabinlar, biz endi Qo'qon shahriga yetib keldik. Bu yerda ham yana bir filiallari bor. Ushbu qo'ylarni hozir sizlarga mana bo'g'oz deb aytganimiz, bo'g'ozlaridan yelinlarini qo'zg'aganlar, ko'ryapsizlarmi? O'shu bu yerdagilari ancha yaxshi ekan. Hozir sizlarga endi sizlarga mana bu yerda hozirgina sheriklari. Mana. Mana o'si hozir yaqinda tug'ibdi, hali yo'ldoshi ham tushmabdi, nima bolachasi. Qo'chqorcha. Mana o'si mana kechagini tuqqan. Mana shu ikkalasi uji mana tug'ishni boshladi va sizlarga hozir buni oldisi mana shular nargilari hozir ular narxlari va haqida gaplashib o'tamiz. Mashinasi aniq tug'adi mana shu mana shu xudo xolasi 2-3 kunda bugun erta ham tug'varish mumkin. Yelin uji tirsillab qizarib yotibdi. Aka bular nechta jami hozir? Bularda jami batta 35 ta. Aha. Jami 35 ta. Top 2 tishdan yoshiga olsa 2 tishdan bu sog'lomlarimiz 2 tishdan 4 tish 6 tish 4 tish 6 tish. Ha, birinchi, ikkinchi tug'ishi qo'yiladi. Aha. Bular haligi terma komanda bo'lib zbor bo'lib o'zimizga olib qolingan qo'ylar edi. Ha, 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 ha. Ha, sotib shuni xudo xolasa bir yil balasi bilan sotib xudo xolasa balasini ajratib sotamiz degan niyat bor edi. Ichcha pul zarur bo'lib ular sotilyapti. Yemda turgan. Ha. Hozirgi ona bola bilan 35 ta. Agar optimiga hozir gaplashilsa 35 ta ona bola bilan ketaveradimi? Ona bola bilan ketaveradi. Aha. Xo'p, hozir nech pul narx aytamiz buni? Optimiga qancha, terib olishga qanchada? Ularda optim olsa ana odamlarga obunachilarimizga yengil bo'lsin, Sardorbek 2 million 700 ming so'mdan bag'ini beramiz. 2 million 700 ming. Kelishadigan joyi bor. Hammasini. Aha. Hammasini 2 million 700 ming dastavkasi bilan beramiz. Vodiy bo'ylab dastavka qilib beraman. Aha, mana hozir gaz, benzinlar buna bo'lishiga qaramasdan mana shunchalik kuchli taklifni beryaptilar. Kattakon rahmat. Terib olishga bo'lsa-chi? Terib olishga bo'lsa.
Pası ben acıratı versem 2 milyon 200 binden veremem. Aha. Eğer uzar acıratı olaydıken olsa 3 milyon 200 binden veremez. O şey ortası da yaklaşılın oraya. Doğru mu? Halatıdan kip çıkıp. Evet. Maş koyuladı 3 milyon 200 binden veremez. Sen onu şükettin ha? Ona koyuladı. Maş koyuladı uzunuz. Ne demek ki zürüyotke kılıp olunken koyuladı. Maşı koyuladı. Sardar Bey. İnşallah osha 7.5 million so'mlik qo'chqorlar qo'shilgan. Qarang mana lopullar yotishini qarang jonivorlarni. Mana qarang. Hammasi yelillari to'la, nimalari ham idishlari ham yaxshi ekan. Choy xaltalari ham sutga to'la hozirdan. Xudo xolasa mana bolalarni ham zo'r beradi, zo'r boqadi bolalarni. Qarang. Hozir ko'rsatib o'tdik bolachalarini va sizlarga ushbu qo'ylarni mana kelasizlar, xolasilang sarig'ini, xolasilang kashtanini, xolasilang qorasini. O bitta kichkina to'qlimiz yuribdi. Tan uni ham deb o'ylamanglar, u prosta buni ichiga qo'shilib ketib qoldi. Kichkinasi ham bor ekan deb o'ylab turgan bo'lsalar, bir ikkita to'qli qo'shilib ketib qoldi. Shuning uchun ajratmay qo'ya oldik, bittada qilib ko'rsatyapmiz. Xo'p, hurmatli tomoshabinlar, mana sizlarga qayerdan ma'qul bo'ladigan bo'lsa, qaysi biri ma'qul bo'ladigan bo'lsa, shunchasini ko'rsatdik. Xolasilang tanlab olinglar, xolasilang mana optimiga bemalol ekrandagi nomerga aloqaga chiqishlaring mumkin. Ana shunaqa vodiy bo'yicha dostavka va boshqa joylarga gaplashamiz, narxlarni kelishamiz, xudo xolasa telefon qila olasizlar. Inshaalloh mana sizlarga nasib qilar balki.